Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Alloh kuninglarni xayrli va barakatli qilsin. Changan Astar Plus'ni дубль kabinalik 1.6, 122 ot kuchiga ega bo'lgan mashinani hozir ko'rsatib o'tamiz. Bunda elektr rul, elektr усилитель, цепь i zanjirlik va borti 2,5 metrlik. Mana, boshladik bo'lmasa. Oldi ko'rinishi, rulni aytdik, elektr усилитель lik, barlarini ko'rib turibsizlar. O'zinglar baho beraverasizlar. Aynan yuk mashina minadigan akalarimiz buni juda yaxshi biladi. Konditsioner bor. Qulay sharoiti bor. Ko'rdinglar. Bortini aytdik, uzunligi 2,5. 2,5. 1.70 atrofida bunisi. Buyog'i 2,5. Yakka ballonlik. Narxi 16 ming. Telefonlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum.